Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi sizlar bilan tanishib o'tadigan mavzumiz sut va sut mahsulotlarining sifatini baholash usullari va mezonlari. Bugungi mavzuni quyidagi reja asosida ko'rib chiqamiz. Birinchi rejamiz: sutlarning sifat ko'rsatkichlarini aniqlash va sutda uchraydigan nuqsonlar. Ikkinchi rejamiz: pishloqlarning sifat ko'rsatkichlari va pishloqlarda uchraydigan nuqsonlar. Hamda 3-chi rejamiz: sariyoqlarning sifat ko'rsatkichlari va sariyoqda uchraydigan nuqsonlar. Birinchi reja bo'yicha mavzuni qisqacha bayon etamiz. Demak, sutlarning sifat ko'rsatkichlarini aniqlash va sutda uchraydigan nuqsonlar. Hammamizga ma'lumki, sut emizuvchi hayvonlarning sut bezlarining faoliyati natijasida hosil bo'lib, o'ziga xos hidga va shirinroq ta'mga ega bo'lgan suyuqlik mahsuloti hisoblanadi. Hayvon organizmi sutning hosil bo'lishi unga berilayotgan oziqa tarkibidan va o'sha hayvonning sut bezlari hujayralarida moddalarning yangidan sintez bo'lishi natijasida hosil bo'ladi. Sut shifobaxsh va to'yimli oziqa hisoblanadi. Uning shifobaxshligi to'g'risida qadimdan ham turli xil nazariyalar va ilmiy yondashuvlar bo'lib kelgan. Oddiygina qadimgi Misr, Gretsiya va Rim tabiblari sutning inson organizmi ta'sirini kuzatib borib, shu ajoyib ichimlikni salomatlik manbai, obu hayot yoki bilmasam oqqon deb atab kelishgan. Demak, sut mahsulotlariga yoki qolaversa umuman qishloq xo'jalik mahsulotlarining sifatini nazorat qilish quyidagi usullar orqali amalga oshiriladi. Organoleptik usuli, hisoblash usuli, qayd qilish usuli, sotsial usul, ekspert usuli, o'lchash usullari hisoblanadi. Demak, organoleptik usul bu insonning sezgi a'zolari orqali mahsulotning sifatiga beriladigan baho hisoblanadi. Ya'ni ushbu usul orqali mahsulotning rangiga, ta'miga, uning tuzilishiga, shakli shamoyiliga kabi ko'rsatkichlarga baho berish mumkin. Hisoblash usulida esa o'sha aytaylik mahsulotni ishlab chiqarishni loyihalashtirish yoki saqlash ishlarini loyihalashtirish kabi ko'rsatkichlar inobatga olinadi. Qayd qilish usulida esa mahsulotlarni, demak, aytaylik, ulardagi saqlashda uchraydigan nuqsonlar yoki bo'lmasam o'sha saqlashdagi hajm ko'rsatkichlarini hisobga olish, qayd qilish kabi ishlar amalga oshiriladi. Sotsial usul esa bu ijtimoiy usul hisoblanadi. Iste'molchilarning mahsulot sifatiga bergan baholarini yig'ish va bildirilgan fikrlarni tahlil qilish asosida uning sifatiga baho berish usuli hisoblanadi. Ekspert usuli esa mahsulotning sifat ko'rsatkichlarini mutaxassis ekspertlarning qaroriga asosan aniqlanadi. Ko'pincha mahsulotning sifatini obyektiv usullarda aniqlash qiyin bo'lgan taqdirda ekspert usulidan foydalanadi. Bu usulning ko'pincha mahsulotning sifatini organoleptik usulda aniqlash vaqtida kerak bo'ladi. O'lchash usuli esa o'z navbatida qarangki, kimyoviy usul, fizikaviy usul, biologik usul hamda fiziologik usullarga bo'linib ketyapti. Kimyoviy usulda mahsulotning umumiy o'sha uning tarkibidagi kimyoviy moddalar, masalan, oqsil, uglevod, yog', kraxmal, vitaminlar va boshqa moddalarni aniqlashda qo'llaniladi. Fizikaviy usul esa bu ushbu usulda, demak, mahsulotni fizik xususiyatlari, uning elastikligi, to'kiluvchanligi, zichligi, namligi yoki bo'lmasam yopishqoqligi kabi ko'rsatkichlari aniqlanadi. Biologik usul esa ulardagi o'sha tarkibida uchraydigan mikroorganizmlar, uning kasalliklari, zararlanishi kabi xususiyatlar o'rganiladi. Fiziologik usulda esa, demak, uning o'sha oziqaviylik qiymati, kaloriyasi va biologik qiymatlari aniqlanadi. Sutlarning fizik kimyoviy xossalari. Umuman sut va sut mahsulotlarining fizik kimyoviy xossalari va organoleptik ko'rsatkichlari uning asosiy sifat ko'rsatkichlari hisoblanadi. Sutlarning fizik kimyoviy xossalari, demak, uning zichligi, osmotik bosimi, muzlash va qaynash temperaturasi,
umumiy nordonligi, yopishqoqligi va boshqa ko'rsatkichlar hisoblanadi. Demak, sutning zichligi. Sutlarning zichligi bu 20 gradus haroratda ma'lum hajmdagi sut massasining 4 gradus haroratda shu hajmdagi suv massasiga nisbati bilan o'lchanadigan kattalik hisoblanadi. Sutning zichligi uning tarkibidagi quruq moddalarga bog'liq bo'ladi. Sutning tarkibida qanchalik quruq moddalar ko'p bo'lsa, uning zichligi yuqoriroq bo'ladi. Sutning zichligi demak 1.027 dan 1.032 gram taqsi santimetr kub oralig'ida bo'lib, o'rta hisobda demak 1.029 1.030 gram taqsim santimetr kubni tashkil etadi. Sutni zichligini aniqlash orqali unga suv qo'shilgan yoki qo'shilmaganligi to'g'risida xulosa berish mumkin. Agar sut tarkibiga suv qo'shilgan bo'lsa, uning zichligi pastroq bo'ladi. Sutning yopishqoqligi. Sutning yopishqoqligi bu 20 gradus haroratda o'rtacha demak 1.75 ko'paytirilgan 10 darajasi -3 Pascal Selsiyni tashkil etib, bu ko'rsatkich asosan oqsillarning miqdori va holatiga bog'liq bo'ladi. Sutning yopishqoqligi 60-65 gradus Selsiy haroratgacha qizdirilganda kamayadi. Bundan yuqori harorat qizdirilganda esa uning yopishqoqligi ortadi. Qolaversa sutning yopishqoqligi chorva hayvoniga berilayotgan oziqaga ham bog'liq bo'ladi. Siz agarda chorva hayvoniga oqsilga boy, yog'ga boy chorva oziqalarini berganingizda ushbu chorva hayvonidan olinadigan sutning sigirdan olinadigan sutning yopishqoqligi yuqoriroq bo'ladi o'z navbatida. Demak, keyingi ko'rsatkich bu sutning osmotik bosimi. Sutning osmotik bosimi o'sha qonning osmotik bosimi bilan bir xil, deyarli farq qilmaydi. Sutning osmotik bosimiga asosan sut shakari va madaniy tuzlar o'z ta'sirini ko'rsatadi. Ularning miqdori qanchalik ko'p bo'lsa, sutning osmotik bosimi yuqori bo'ladi. Sutning demak osmotik bosimi 0.16 megapaskalni tashkil etadi. Sutning osmotik bosimining oshishi muzlash temperaturasining pasayishiga olib keladi. Sigir sutining o'rtacha muzlash temperaturasi 0.55 gradus Selsiyni tashkil etadi. Sutlar tarkibidagi qand va tuzlarning bo'lganligi uchun ularning qaynash temperaturasi va toza suvning qaynash temperaturasidan biroz yuqoriroq bo'lib, 100.2 gradus Selsiyni tashkil etadi. Sutning umumiy nordonligi. Sutning umumiy nordonligi bu gradus sternerlarda aniqlanib, 100 ml sut tarkibida kislotalik xususiyatiga ega bo'lgan moddalarni neytrallash uchun zarur bo'ladigan 0.1 normalli ishqor eritmasining miqdoriga aytiladi. Yangi sog'ib olingan sutning nordonligi 16-18 gradus sternerini tashkil etadi. Sut saqlanganda sut kislotasi bakteriyalar va boshqa mikroorganizmlar ta'sirida sut qandi bijg'iydi. Natijada sutning nordonligi ortadi. Shu sababli sutning nordonligi orqali biz sutning yangi yoki eskiligini bilib olishimiz mumkin. Umuman sut mahsulotlarini demak kislot nordonligini aniqlashimiz uchun, ya'ni kislotaligini aniqlashimiz uchun unga zarur bo'lgan yuqorida aytib o'tilgan 0.1 normal ishqor eritmasi sifatida natriy gidroksid, kaliy gidroksidlardan foydalansak maqsadga muvofiq bo'ladi. Demak, sigir suti mikrobiologik va fizik-kimyoviy ko'rsatkichlarga asosan ikki navga bo'linadi. Birinchi navga taalluqli sutning kislotaligi 16-18 gradus sternerdan oshmasligi zarur. Sutning demak tozalik darajasi birinchi guruhga mansub bo'lishi va uni qabul qilishdagi harorati 1 gradus Selsiyadan oshmasligi kerak. İkinci navga taalluqli sutning kislotaligi 18-20 gradus sterner, tozalik darajasi ikkinchi guruhga mansub va uni qabul qilishdagi harorat 1 gradus Selsiyadan oshmasligi kerak. Sutlarning sifatiga qo'yiladigan talablar. Ya'ni pasterizatsiya qilingan tabiiy sigir sutiga GOST 13277 85 talabiga javob berish kerak. Mazkur standart talabi bo'yicha sutning sifati organoleptik va fizik-kimyoviy ko'rsatkichlari asosida baholanadi. Organoleptik ko'rsatkichlar bo'yicha sut
oq yoki oq sarg'ishroq rangli, bir xil konsistensiyali, ya'ni sutning idishga solinganda uning pastki qismi ham, yuqori qismi ham bir xil konsistensiyali bo'lishi, cho'kindisiz, o'ziga xos toza ta'm va hidlarga ega bo'lishi, begona ta'm va hidlarning bo'lishsiz kerak. Sterilizatsiya qilingan sutlar. Sterilizatsiya qilingan sutlar pasterizatsiya qilingan sutlardan bir oz farq qiladi. Ya'ni qizdirilganda sutga xos hid va ta'm yaqqol sezilib turadi. Rangi sal qo'ng'irroq bo'lishi mumkin. Pasterizatsiya va sterilizatsiya qilingan sutlar yuzasida qaymoqqa to'planib qolishi bu salbiy ko'rsatkich hisoblanadi. Yuzasida qaymoqning to'planib qolishlilik faqatgina gomogenizatsiya jarayoni o'tmagan va uzoq saqlangan sutlardagina bo'lishiga ruxsat etiladi. Gomogenizatsiya jarayoni bu o'sha uni sutni tarkibidagi moddalarni sut umumiy sut yuzasida hajmida teng taqsimlanishi tushuniladi. Demak, barcha mahsulotlarni o'sha yetishtirishda, saqlashda yoki bilmasam qayta ishlashda uchraydigan nuqsonlar mavjud bo'ladi va ushbu nuqsonlarni bartaraf etish yo'llari mavjud. Demak, biz sutda uchraydigan nuqsonlar va ba'zi birlarini ko'rib chiqamiz. Bakteriyalar ta'sirida vujudga keladigan nuqsonlar. Sutning hidi, ta'mi va hatto konsistensiyasi, rangi kabi ko'rsatkichlarga ham katta ta'sir ko'rsatadi ushbu nuqsonlar. Ushbu nuqsonlar sutlarni saqlash jarayonida ayniqsa jadallashadi, bu bakteriyalar ta'sirida vujudga keladi. Kuygan ta'm, demak kuygan ta'm sutni qizdirilganda, yuqorida aytib o'tganimdek, demak pasterizatsiya va sterilizatsiya qilish jarayonida jihozlarning sirtida sutning tarkibidagi moddalarning qisman kuyishi natijasi yuzasida hosil bo'ladigan kamchilik hisoblanadi. Shuning uchun ham ushbu nuqsonlarni demak bartaraf etishda sutlarni qizdirish jarayonida idishlar bilan ta'sirlanish jarayonini kuzatib borish zarur bo'ladi. Metal ta'mi. Sutning yuzasida zanglab qolgan idishlarni saqlagan holatlarda demak paydo bo'ladi. Bu nima degani? Bu o'sha sutni saqlash jarayonida foydalanilgan idishlarning to'liq standart talabiga rioya berishi, ya'ni saqlanayotgan idishimiz zanglamaydigan, sut bilan ta'sirlashmaydigan idishlardan bo'lishi kerak. Bunday sutlarda agar shuni ta'sirlangan metal ta'mi bilan nuqsonlarga ega bo'lgan sutlardan tayyorlanadigan mahsulotlar ham o'z navbatida tez saqlamay buzilib qolishi mumkin. Keyingisi esa begona hidlar va ta'mlar. Sutda yaxshi yuvilmagan begona hidlar va ta'mlarga ega bo'lgan idishlardan foydalanganda yoki bo'lmasam ularni o'sha tashda boshqa bir moddalar mahsulotlar bilan, ya'ni sarimsoq yoki bo'lmasam neft kabi mahsulotlar bilan tashilganda paydo bo'ladigan nuqsonlar hisoblanadi. Shuning uchun ham ushbu nuqsonlarni paydo bo'lmasligi uchun sutlarni saqlashda yoki bo'lmasam qayta ishlashda foydalanilgan idishlar toza gigiyenik jihatdan toza bo'lishi yoki bo'lmasam tashiganda uni boshqa yod mahsulotlar bilan birgalikda tashish tavsiya etilmaydi. Keyingi rejamiz pishloqlarning sifat ko'rsatkichlari va pishloqlarda uchraydigan nuqsonlar. Hammamizga ma'lumki, pishloqlar sut tarkibidagi kazeinni ivitish natijasida olinadigan sut mahsuloti hisoblanadi. Sutni ivitish usuliga qarab pishloqlar shirdon va nordon pishloqlarga bo'linadi. Hozirgi kunda ishlab chiqarilayotgan asosiy pishloqlar shirdon pishloqlar hisoblanadi. Shirdon pishloqlar ishlab chiqarishda sut shirdon fermentlari yordamida ivitiladi. Nordon pishloqlarni ishlab chiqarishda esa kazeinni sut kislotali ta'sirida ivitiladi. Bunda bakteriyalar yoki mikroorganizmlar ishtirok etadi. Shirdon pishloqlar ishlab chiqarish texnologiyasiga qarab quyidagi guruhlarga bo'linadi. Qattiq, yumshoq shirdon pishloqlari, namak opli va qayta ishlangan pishloqlardir. Pishloqlarning sifati ham boshqa oziq-ovqat mahsulotining sifati kabi organoleptik va fizik-kimyoviy ko'rsatkichlar asosida aniqlanadi. Qattiq shirdon pishloqlari organoleptik ko'rsatkichlari bo'yicha oliy va birinchi navga bo'linadi.
pishloqlarni baholashda 100 ballik sistemadan foydalanish mumkin. Demak, mahsulot pishloqlarning sifatini baholashning 100 ballik tizimi. E'tibor qiling, yuqoridagi jadvalimizga, demak, pishloqlarning hidi va ta'miga ajratilgan ball 45 ball. Uning konsistensiyasiga ajratilayotgan ball 25 ball. Pishloqning g'ovakligiga ajratilayotgan ball 10 ball. Tashqi ko'rinishiga 10 ball, rangiga 5 ball, o'rab joylanishiga, ya'ni qadoqlanishiga 5 ball. Jami bo'lib 100 ball. Ushbu jadvaldan ko'rinib turibdiki, pishloqlarning sifatini aniqlashda hid va ta'mga alohida e'tibor beriladi. Eng katta ball ajratiladi. Pishloqlarning organoleptik ko'rsatkichlari umumiy balli asosida ularning a'lo, ya'ni oliy va birinchi navlariga ajratiladi. Pishloqlarning navlar uchun ajratilgan ballar. Demak, oliy balga, demak 87 dan 100 ballgacha. Demak, uning hid ta'm uchun ajratilgan ballar, demak 37 balldan past bo'lmasi kerak. Birinchi navga taalluqli bo'lgan pishloqlar uchun ajratilgan umumiy ball 75 balldan 86 ballgacha tashkil etadi. Ushbu navga taalluqli bo'lgan pishloqlarning hid va ta'm uchun ajratilgan ballarning eng kam miqdori 34 ballni tashkil etishi kerak. Demak, ko'rinib turibdiki, oliy navli pishloqlarning umumiy bahosi 87-100 ball bo'lsa, jumladan uning hid va ta'm va bahosi kam 37 ball. Birinchi navli pishloqlarning umumiy bahosi 75 ball va hid va ta'm uchun berilgan ball 34 balldan kam bo'lmasi kerak. Agar pishloqlar uchun berilgan umumiy ballarning soni 75 balldan kam bo'lsa, bunday pishloqlar nostandart pishloqlar hisoblanib, ular sotuv tarmoqlariga sotishga ruxsat etilmaydi. Pishloqlarning fizik kimyoviy ko'rsatkichlari. Demak, qattiq shirdon pishloqlarga ajratilgan pishloqlardan Shvetsariya pishlog'i uchun, demak, yog'ning miqdori 50%, suv, demak, 42%, natriy xlor tuzlari va boshqa tuzlar, demak, 1.5-2.5% ni tashkil etyapti. Gollandiya pishloqlari uchun, demak, 50% yog', 43% suv va 2-3.5% atrofida, demak, natriy xlor tuzlari bo'lishi ruxsat berilyapti. Vaholanki, yumshoq pishloqlarga to'xtaladigan bo'lsak, demak, dorogobuj pishloqlari, demak, 45% yog', 50% suv miqdori va 3.5% tuzlar hisoblanadi. Kamember pishlog'i, demak, 45% yog', 55% suv, 3.5% natriy xlor va bo'lishi tavsiya etilyapti. Demak, pishloqlarda uchraydigan nuqsonlar. Pishloqlarda uchraydigan nuqsonlar sifatsiz xomashyoni qo'llash yoki bo'lmasa ishlab chiqarish texnologiyasi, saqlash va tashish qoidalari noto'g'ri amalga oshirilganligi yuzasidan kelib chiqadi. Pishloqlarda uchraydigan nuqsonlar uch guruhga bo'linadi. Ta'm va hid ko'rsatkichlari nuqsonlari, konsistensiyasi, g'ovakligi va rangidagi bo'ladigan nuqsonlar va tashqi ko'rinishda bo'ladigan nuqsonlar. Demak, shakllanmagan ta'm. Bu nuqson pishloqlarning yaxshi yetilmaganligi sababli unda ta'm beruvchi moddalarning kerakli darajada hosil bo'lmaganligidan yuzaga keladi. Buning asosiy sababi pishloq past haroratda va havoning nisbiy namligi ham past bo'lgan sharoitda saqlanish hisoblanadi. Pishloqqa xos bo'lmagan ta'm va hidning kabi nuqsonlar. Bu nuqsonlar, demak, pishloqni ishlab chiqarish texnologik rejimlarining buzilishidan kelib chiqadi. Shu sababli pishloqlarni ishlab chiqarishda texnologik rejimlarga qat'iy rioya qilish kerak. Yemish ta'mi. Bu nuqson chorva mollari o'tkir hid tarqatuvchi sarimsoq yoki bo'lmasa yovvoyi piyoz, karam singari sabzavotlarning yemish sifatida foydalanganda vujudga keladi. Nordon ta'm. Bu nuqson asosan yaxshi yetilmagan pishloqlarda uchraydi. Nordon ta'mning paydo bo'lishiga asosiy sabab pishloqlarning harorat pastligi tufayli yaxshi yetilmaganligi yoki o'sha tomizg'ini keragidan ortiq miqdorda qo'llash hisoblanadi. Ya'ni tomizg'i bu o'sha achitqi degan maqsadda tushunilmayapti. Achiq ta'm. Achiq ta'm bu pishloqda yemishlardan
o'tishi yoki yaxshi tozalanmagan past namli osh tuzidan foydalangan holatlarda vujudga keladi. Shuningdek, kasal mollarning sutidan foydalanganda ham ushbu nuqson paydo bo'ladi. Mog'or ta'mi ushbu nuqson asosan pishloqlarda uchraydi. Nuqsonning vujudga kelishining asosi mog'or bakteriyalarining ishlab chiqaradigan lipaza fermenti ta'sirida yog'larning parchalanishi hisoblanadi. Chirigan ta'm ushbu nuqson bakteriyalar keltirib chiqaradi. Agar sut ichak tayoqchalari va chirituvchi bakteriyalar bilan ifloslanganlik bo'lsa, u holda yana bakteriyalarning rivoji oqsillarning parchalanishiga keltirib chiqaradi. Natijada pishloqlarning chirigan ta'mi paydo bo'ladi. Pishloqlarning ko'pchishi ushbu nuqson gaz hosil qiluvchi bakteriyalarning haddan tashqari rivojlanishi natijasi vujudga keladi. Bunday nuqsonli pishloqlarning hajmi kattalashib, ichida katta g'ovaklarning hosil bo'ladi. Ko'pchilik hollarda pishloqlar yorilib ketadi. Demak, pishloqlarni markalash va joylash, tashish, saqlash qoidalari. Pishloqlar shakli, o'lchami va massasiga qarab taxta yashiklarga, barabanlarga, ya'ni bochkalarga, namakopli pishloqlar esa ham bochkalarda joylanadi. Har bir idishda har bir turdagi bir navli bir xil shaklga ega bo'lgan va bir muddatda yetilgan pishloqlar joylanadi. Idishlar toza, mustahkam yog'ochdan qilingan idishlardan yog'ochning foydalanish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Saqlanayotgan idishlarimiz yog'ochlarimizning namligi 20%dan yuqori bo'lmasligi kerak. Pishloqlarni uzoq muddat saqlash uchun tavsiya etiladigan harorat -1 gradusdan -5 gradusgacha hisoblanadi. Bunda havoning nisbiy namligi 85-90% tashkil etishi kerak. Qobiqqa ega bo'lmagan pishloqlarni esa 0 gradus Selsiyadan past haroratda saqlash tavsiya etilmaydi. Keyingi rejamiz sariyoqlarning sifat ko'rsatkichlari va sariyoqlarda uchraydigan nuqsonlar. Sariyoqlarning sifati kimyoviy va organoleptik ko'rsatkichlar asosida baholanadi. Ularning asosiy kimyoviy ko'rsatkichlari suv, yog', yog'siz, quruq moddalar va tuz miqdori kabi ko'rsatkichlar kiradi. Sariyoqlarda bu ko'rsatkichlar GOST 37-91 nomerli o'sha hamdo'stlik MDH davlatlari o'rtasida amal qiladigan xalqaro standartlar talabiga javob berish kerak. Organoleptik ko'rsatkichlar bo'yicha tuzsiz, tuzlangan, shuningdek eritilgan sariyoqlar oliy va birinchi navlarga bo'linadi. Boshqa sariyoq turlari esa navlarga ajratilmaydi. GOST 37-55 standart talabi bo'yicha sariyoqlarning organoleptik ko'rsatkichiga baho berilganda ularning 10 ballik tizimida aniqlanadi. Yangi qabul qilingan hamdo'stlik mamlakatlarining xalqaro standarti GOST 37-91 standarti esa sariyoqlarning sifati 20 ballik tizimida baholanadi. Bunda sariyoqning asosiy organoleptik ko'rsatkichiga quyidagi ballar beriladi. Agar sariyoqning umumiy ballik ko'rsatkichlari 13 balldan 20 ballgacha bo'lsa, bu oliy navga taalluqli. 6 balldan, demak 12 ballgacha bo'lsa, bu birinchi navga kiritiladi. Umumiy ball ko'rsatkichi 6 balldan past kam ball to'plagan bo'lsa, bu sariyoqlar nostandart sariyoqlar hisoblanib, ular sotuv nuqtasiga chiqarilmaydi. Demak, sariyoqlarning sifatiga berilgan ballar taqsimoti. Uning ta'm va hidiga 10 ball, konsistensiyasi, tashqi ko'rinishi va ishlanganligiga 5 ball, rangiga 2 ball, o'rab joylanishiga demak 3 ball. Sariyoqlardan yog' miqdori 52%dan 82,5%gacha bo'ladi. Eritilgan sariyoqlarda esa yog' miqdori 98-99%gacha tashkil etadi. Sariyoqlarning tarkibida suv miqdori qaysi tur sariyoq ekanligiga qarab 16%dan 35%gacha tashkil etadi. Sariyoqlarning tarkibida yog' miqdori qancha ko'p bo'lsa, unda shuncha darajada suv miqdori kam bo'ladi. Demak, sariyoqlarda uchraydigan nuqsonlar va ularni bartaraf etish yo'llari. Demak, nuqsonlarda ta'm va hiddagi nuqsonlar. Sariyoqlarning ta'm va hiddagi nuqsonlar tayyor mahsulotdan to'g'ridan-to'g'ri xom ashyodan o'tishi mumkin. Ba'zi bir nuqsonlar esa ularni saqlash jarayonida paydo bo'ladi. Shuning uchun ham ularni o'sha qabul qilinayotgan xom ashyoni e'tibor bilan qarab olgan ma'qul hisoblanadi. Yem xashak ta'sirida vujudga keladigan nuqsonlar yuqorida ham aytib o'tdik. Buni o'sha sutning chorva hayvonining
ozuqasiga bog'liq bo'ladi. Yuqorida aytib o'tilgandek sarimsoq yoki bo'lmasam boshqa o'tkir ta'mga hidga ega bo'lgan chorva hayvonlariga yemishlarni chorva hayvonlariga berish orqali yuzasiga keladi. Kuchsiz hid va kuchsiz ta'm. Bu nuqson asosan vologda va nordon sariyoqlarda uchun xarakterli nuqsonlar hisoblanadi. Bu nuqson asosan qaymoqni pasterizatsiya qilish va tomizg'ilari bilan bijg'itish va tayyor bo'lgan yog'ni yuvish jarayonlari buzilishda holatlarda ro'y beradi. Metal ta'm, begona hidlar, qo'lansa hid ta'm kabi nuqsonlar. Metal ta'm ham o'sha sariyoqlarning tarkibidagi mis va temir tuzlarining yig'ilib qolishi holatlarida paydo bo'ladi. Ushbu metal ta'mi sariyoqlarda qo'llanadigan tashishda va saqlashda qo'llanadigan idishlardan foydalangan noto'g'ri idishlardan foydalangan holatlarda o'tadi. Begona hid va ta'mlar o'sha yuqorida aytib o'tganing sariyoqlarni demak saqlashda yoki musulmon tashishda neft mahsulotlari yoki bo'lmasam yod bo'lgan mahsulotlar bilan birga saqlash yoki tashishda orqali amalga oshiriladi. Qo'lansa hid demak bu sariyoqlarni saqlash jarayonida metal ta'm bilan qo'shilib keladi. Nuqsonning kelib chiqishiga asosiy sabab sariyoq tarkibidagi to'yinmagan yog' kislotalarining havo kislorodi yoki quyosh nuri va yuqori harorat ta'sirida to'yingan yog' kislotalariga va aminokislotalarning hosil bo'lishi bilan izohlanadi. Sariyoqlarni qadoqlash va joylash, saqlash. Sariyoqlar yog'och va karton yashiklarga 20-25 kg massa tarkibida boyitilgan sariyoqlar esa 10-20 kg qilib joylanadi. Karton yashiklar ichida A markali pergament to'shaladi, ya'ni o'ziga nam portmaydigan qog'oz hisoblanadi. Yozda sariyoqlar 10-12 gradus, qishda esa 12-14 gradus haroratda zich konsistensiya holatida joylanadi. Ular zamburug'lar rivojlanmasi uchun bo'shliqlarsiz zich qilib joylash lozim. Uzoq saqlanganda sariyoqlarning suvini yo'qolib qurishi kuzatiladi. Shu sabab sariyoqlar standart massasi qancha qurishini hisobga olish aniqlanadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bugungi mavzumiz shulardan iborat edi.